باشه سیزی که اصال خواد نیست مینه قنچه قین اخوالگی سالگن امدی اب تو آدم او راستنم سین حقیقی اتای بولم اگر دادم گه ترمش که چکمگن ازده مین اتاسیز خار زار بب گده بگم بلد Şaşma. Kolini ben. Sekin. Ki. Gel. Şaşma. Kolin.
Alo. Alo, Rano. Hadi gon, yaxşı mısın? Yaxşı mən. Hazır günü toda irini korudum. Bir ayol bilen. Yo'g'a. Bo'lishi mumkin emas. Erim hamkorlar bilan uchrashib ketganlar-ku. Qanaqa to'g? Ishonmayapsanmi? Aman Irina taniyman-ku. Yonidagi ayolam juda chiroyli ekan. Yoshgina. Yoshgina ayol. Xabaring bo'lsin dedim Ranosh. Seni yana aldab yurgan bo'lmasin tag'in. Bo'pti. Mayli. Bo'lishi mumkin emas. Siz chaqirayotgan abonent hozir javob bera olmaydi. Iltimos keyinroq qo'ying. Voy yolg'onchi. Hali kesin. Ko'rsatib qo'yaman unga to'g'ri. Mayli, men ketdim. Rahmat. Bo'pti. Mayli, hammasi uchun rahmat. Bo'pti. Yaxshi etib oling. Yaxshi turibsanmi? Yomon. Qatti edis. Hamkorlarim bilan uchrashuvda edim. Yolg'on gapirmang. Sizni bitta ayol bilan ko'rishgan. Kim? Qayerda ko'ribdi? Kim aytgan nima ahamiyati bor? Soqoqqa bordingizmi yo'mi? Rano, meni so'roq qilishga haqqing yo'q. Haddingdan oshma. Siz meni aldab, soqoqqa boshqa ayol bilan ketasiz. Men o'zimdan ketgan bo'laman. O'chir ravozingni. Baqirmang menga. Men sizga laylo emasman. Tushundingizmi? Anvar, ket to'xtin. Xiyonatkor. Yaxshi o'tiribsanmi? Mana, yaxshi. Siz fikringizdan qaytmadingizmi? Qaysi fikrimdan? Bizani kompaniyaga yana ishga ketsangiz yaxshi bo'lardi. Kelamiz dadamiz uchun qanot bo'larmidik? Yo'q. Men
o'z kunimni o'zim ko'rib o'rganganman. Birovni tayyor ishini tortib olishni xohlamayman. Bu gaplaringiz ham dadamning gaplariga o'xshaydi. Dadam ham hamma narsaga o'z kuchlari bilan erishganlar. Barakalla bolalarim. İkki oğlum, iki takan otum. İkki oyun kan, yüreğimi iki bölge sizler. İkki oyun kan, men üçün birdeysen. Bana indi armanım kolmadı. Men sizler bilen fakirlenemem. Fakat akıl bolların, hop mu? Bolarım. Hop. Anvar ekani Farhod ekidan farqi mart inson menga xiyonat qilmaydi deb o'ylagandim. Afsus adashibman. Hamma erkak bir ko'ra ekan. Kun bo'yi qayerda yurdi? Qatta yurdi kun bo'yi. O'sha nikida yurdi. Kumush bilan yuribdi. Mehmon kutmoqchi edi-ku. O'shanki ketgan. Mehmon. Men unga ko'rsatib qo'yman mehmon kutishi. Men Anvarga ham ko'rsatib qo'yaman. Farhod aka ketamizmi? Uzr. Boraver, hozir chiqaman. Xo'p bo'ladi. Farhod aka, mana shu Anvaris qachon qarasa kechasi kirib kelaveradi. Indamasi yotoqxonagacha kirib keladi. Juda ham hamma narsaga ruxsat berib olgansiz. Siz bunaqa uylarga men o'ylab olib kelyapsizmi? Qayerga olib borsam meni yashab ketadi deb o'ylagansiz-da. A? Boshqa uy toping. Siz meni qanaqa uyda yashashimni yaxshi bilasiz. Turmayman bu joyda. Boshqa uy toping. Anvar aka, men bu yerda yashamayman. Bir kam endi kundoshimni qovoq tumshug'iga qarab yashashim qoluvdi. Keniye. Hozir bundan boshqa ilojimiz yo'q. Bir necha kunga xolos. Yangi o'g'li ko'rganda eskisini unutib qo'ydingizmi? Sodiq bechora chetda qolib ketdi. Hamma e'tibor Nodirga bo'ldi. Seni esqishing joydami, xotin? Sodiq meni yuragimni bir parchasi. U qanday qilib e'tibordan qolib ketadi? Uni ko'rdingmi? Akam bor deb xursand bo'lib yuribdi. Bar bir menga mana shu Nodiringiz yoqmayapti. Birinchi xotiningizning o'g'li sizga bizdan ko'ra aziz bo'lyapti. Bo'ldi, qil. Men shu kungacha Nodirning borligini ham bilmagandim.
Onu izlep topken seni uzayın. Ahır onu oğlum ekerliğini böyle durup kandı içete kaldıraman. Esin joyda mı seni uzı? Ben şu gün geçe senge hiç hiyanat kıldım mı? Nadir. Meni sengacha bo'lgan hayotim meyvasi. Undan qizg'anishni bas qil. Sodiq esa hech qachon Nodir tufayli cheta qolmaydi. Gap tamam, vassalom. Shundaymi? Bo'ldi, bu mavzuni qaytib ochma. Ko'rsatib qo'yaman. O'sha Nodirga. Kim bu? Hozir. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Erim qani? Tushmadim. Erim qani? Eringiz kim sizni? Tushmadim. Anvar aka bizani boshlig'imiz. Nega kecha telefon qilding? Ish yuzasidan telefon qildim. Chiqing bu yoqqa. Bilaman shu taligingizni. Xiyonatkor. Uyatsiz. Agar yana bir marta erimga qo'ng'iroq qilsang, yoki ko'zingni qissang, ko'zlaringni o'yib olaman. Qayerdasiz? Qayerdasiz? Siz bu yerda nima qilyapsiz? Qani ayol? Kim? Ayol, ana ayol. Siz nega qo'rqyapsiz? Xotinimni bo'ylanman. Tushunmadim. Qanaqa xotin? Sizni hali xotiningiz bormi? Men seni sevaman. Seni deyman jonim bir umr. Yo'qol ko'zimga ko'rinma. Yo'qol. Boshqa variantlarim ham bor. Babnik. Farida opa. Sizga bir gap aytishim kerak. Abror akani meni otam bo'lib chiqishini kutmagan edim. Hatto oyim aytganlarida ham ishonmaganman. Lekin nima bo'lgan taqdirda ham men u kishini otam deya olmayman. Chunki men o'zimni otam bor. Meni bolalikdan katta qilgan, o'sib ulg'aytirgan otam. Abror aka yaxshi inson. Men u kishini hurmat qilaman. Qilgan yaxshiliklari haqqi hurmati shu yerdaman. Lekin sizning ko'nglingiz xotirjam bo'lsin. Mana bu uy. Abror akaning boyliklari, biznesi. Menga bularni keragi yo'q. Hammasi Sodiqning o'ziga buyursin. Bu gaplarni menga nima uchun gapiryapsiz? Chunki sizni ko'zingizda shu narsalarni ko'rdim. Siz menga xuddi Abror akani boyliklariga uch merosxo'rga qaragandek qarayapsiz. Farida opa. Menga hech kimni, hech narsasi kerak emas.
Meni to'g'ri tushundingiz deb o'ylayman. Mayli. Bola. O'zicha meni ishontirmoqchi bo'lyapti. Ko'ramiz hali. Men senga ko'rsatib qo'yaman. Turma, yotur. Rano. Xafa bo'lma. To'g'risi, sen bilan urushish niyatim yo'q. Charchaganman. Bilaman. Tuni bilan ofisda bo'lgansiz. O'sha yerda uxlab qo'ygansiz. Qayerdan bilding? Ofisga telefon qilgandim. Hali ortimdan ofisgacha tekshirib yuribsanmi? Anvar aka, iltimos, boshlamang. Sizdan xavotir oldim. Mayli. Keyin gaplashamiz. Yoting. Yo'q. Hozir kelaman. Keldingiz Akbarjon? İşim bor edi sizda. Haligi Akbarjon. Siz men buni olib qo'ying. A? Telefonsiz yurmang. Sizni topish qiyin bo'lyapti. Men buni ola olmayman, opa. Nega axir? Yo'q, uzr. Kecha qilgan qahramonligingiz uchun. Hijolat bo'lmang. Yo'q. Kechiring. Boraylik, ketdik. Ishlarni qilaylik. Yo'q. Siz noto'g'ri tushundingiz. Men sizga chin dildan beryapman. Agar olmasangiz xafa bo'laman. Unaqa qilmang. Xo'p. Ketdingmi bo'lmasam? Ketdi bo'lmasam borib kelamizmi? Yuring. Do'stim, yerni borib shaxsan o'zim ko'rib keldim. Juda ham zo'r, juda ham ma'qul joy, Basfurga ham yaqin. Agarda shu yerni olib mehmonxona qursak, juda ham go'zal ish bo'lardi. Menga ma'qul bo'ldi. Bir o'ylab ko'rgin. Shunaqa degin. Chetelga chiqadigan vaqting keldi endi. To'g'ri aytasan. Men bir hisob kitobimni qilib olay. Yaxshi. Yuristlarim bilan, ishchilarim bilan bir maslahatlashib olay. Shunga bir hisob kitobni qilib, senga javobini aytaman. Yaxshi, lekin sen juda ham cho'zib yuborma. Bunday joylar tezda sotilib ketadi. Tushunarli. To'g'ri gapiryapsan. Yaxshi, bu xabar yaxshi. U yerda haqiqatan ham mehmonxona qurilsa, endi Turkiyada joy degandek. Agar rozi bo'lsang, men u yerdagi yer egalari bilan ko'rishtiraman. Mayli, do'stim. Men buni yaxshilab o'ylab ko'rib, senga xabarni beraman. Yaxshi. Yaxshi.
Keli xola, qarashib o'raman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qayerda turasiz? Shu podyezdda. Xo'p. Voy baraka toping. O'zim chiqib beraman. 3-chi qavatda. Yuring. Voy. Zinada ehtiyot bo'ling. Xo'p. Voy rahmat. Voy. Assalomu alaykum. Ada yaxshi o'tiribsizlarmi? Kelin kiyo? Ha. Nima gap? Tinchlikmi? Men ishga joylashdim. Ishlayman men. Yaxshi. Endi Zulayho bilan qizim Imonani olib ketishga ruxsat bersangiz. O'g'lim. Yaqinda ishga joylashtingiz. Endi biroz ishlang. O ana bugün etkenimdik, aylık olayın. Ve keyin kuramız. Ertege tap etip işten boşap, yana avalgi halingizge kayıtmasliğiniz için biraz kutmakçı mı? Aldın ki hal kayıtarılmıydı. Şunu deyip olsun. Yaxshi tarafga o'zgarganingiz rost bo'lsin bolam. Lekin baribir yana ozgina vaqt kerak bolam. Mayli. Ungacha bolangizni ko'rishga ruxsat beraman. Boring. Rahmat ada. O'tiring opa, hech narsa kerak emas. O'zimni ukaginamdan o'rgilay. Yaxshi keldingmi? Rahmat. Rahmat. Shuncha bozorliklar qilib kelsan. Rahmat. Yaxshi ham sen borsan. Opa. Bir narsa so'ramoqchi edim. Ana u qo'shni podyezga. Yangi bir qo'shni kelibdimi? O'rta yoshlardagi kelishgan bir ayol. Kim ne deyapsan? Hozirgina ko'rdim. Bir keksa ayol narsalarini ko'tarib, qo'shni podyezga kirib ketdi. Shu domda turadi shekilli. Ko'rinishi chiroyligina. Sochlari uzun. Yelkasiga tushib turadi. Qomati kelishgan. Avval hech ko'rmagan ekanman. Rahmat. Anu yaqinda ko'chib kelgan qo'shni podyezdda 3-chi qavatda turadigan Layloni aytyapsan shekilli. Ismi Laylomidi? Agar sen aytganing o'sha bo'lsa, ha. Bilmasam, yaqin orada boshqa hech kim ko'chib kelmadi. Unda o'sha bo'lsa kerak. Opa, qanday ayol o'zi? Qandaydir odamovi, g'alatiroq ayol. Hech kimga qo'shilmaydi. Bir erkak har hafta kelib bozorlik tashab ketadi. Bu bilmadim, erimi, jazmanimi, kim biladi? Undan narroq yur. Sal g'alatiroq ayol. Opa. Birovni yaqindan bilmay turib, unaqa gap qilmaylik. Balki
o'sha erkak bir ukasidir. Yoki bir tanishidir. Qayerdan bilasiz? Mana, men ham sizni uyingizga kelib ketaman-ku, opa. Yaxshi gumonda bo'laylik, iltimos opajon. Balkim bu yog'ini o'ylab ko'rmabman. Ana. O'zi mehribon ayol ekan. Keksa bir ayolga yordam berdi. Endi yordam berdi deb unga minnatdorchilik bildirish kerakmi? Undan ko'ra biror tayinli, esli xushli qizni topib uylan. Yoshing ham bir joyga borib qoldi. Opa. Ana shu Laylo. Juda men bo'p ekanda. Hazillashmagin, Rustam. Hazillashayotganim yo'q, opa. İltimos. Menga o'sha qo'shningiz haqida yaxshiroq bilib bering. Axir bitta domda yashaysizlar. Buni imkoni bormi? U yaxshi ayolga o'xshayapti. Balki menga o'xshab ajrashgandir. Ikki yorti bir butun deganday. O'ylab ko'ring, opa. Men biror bir yosh qizchaga uylanib, kimnidir hayotini barbod qilishni istamayman. Aqlli, bosiq, mehribon ayol bo'lsin deyman. U ayol esa menga shunday ko'rinyapti. İltimos, opajon. Mundoq bir yaqinroq gaplashib ko'ring. Namuncha o'sha ayolga yopishib olding? Opa, iltimos, bir martagina gaplashib ko'ring. Yo'q demang. Bo'pti. Mayli, gaplashib ko'raychi. O'zim, opajonim. Mana bu boshqa gap. Keling. Keling, to'pi. Rahmat, opajon. Rahmat. Menga qarang, dadajonisa. U yoqda uzoq qolib ketmay, xo'pmi? Xavotir olamiz, xo'p? Xo'p. Kelgunizcha ishlarni o'zim hal qilib turaman, ota. Yaxshi. Nodir hali ham kelmadimi? Yo, telefonni ko'tarmadilar. Alo. Assalomu alaykum, Abror aka. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? O'g'lim, kelmadingmi hali? Ming bor uzr, Abror aka. Ishlarim ko'payib ketdi. Shunga men bora olmasam kerak. Ustiga ustak majlis ham qo'yib qo'yishibdi. Mayli. Mayli. O'zi bir haftaga ketyapman-ku. Xo'p. Bo'pti. Telefon qilib turarsan. Yaxshi, borib kel. Xo'p. Xayr. Qani, Sodiq, yur. Meni olib borib qo'y. Xo'p. Mayli, dedim. Yaxshi o'tiringlar. Xo'p. Xo'p. Ehtiyot bo'ling, ha? Yaxshi boring. Yaxshi ham kelibsiz. Charchamadingizmi o'zingiz? Bo'ladi. Xulab qoldi. O'zi ham rosa sog'ingan ekanman. U ham sizni sog'ingan. Mayli. Yaxshi qolinglar. Bo'pti. Tez orada olib ketaman. Yaxshi boring. Akbar aka. İltimos. Faqat o'zgarmang. Xo'p. Xush kelibsiz. Xush vaqt bo'ling. Yaxshi qilibsiz kelib, opajon. Yaqinda ko'chib kelganligim uchun qo'shnilar bilan yaxshi tanish emasman. Men keyingi podyezdda yashaydigan qo'shningizman, Layloxon. Siz bilan shu yaqindan tanishib olish uchun kirgandim. Rahmat. Xush kelibsiz. Xush vaqt bo'ling. Uyingiz shinamgina ekan.
Hamma yo'q sarishta. Rahmat. Oling choydan mana. Faqat piyola olib ulgurmagandim. Hech qisi yo'q. O'zingizam juda yaxshi ayol ekansiz. Samimiy, mehribon. Oilangiz bormi? Nima bo'ldi? Biror nojo'ya gap gapirib qo'ydimmi, singlim? Yo'q. O'zim shunday. Axir, kimgadir yorilishim kerak-ku. Men ajrashganman. Boshqa bir ayolga uylanib ketgan. Voy o'lmasam. Noinsof ekan-u? Siz turib boshqasiga uylanib ketadimi? Yo'q, opa. Siz noto'g'ri tushundingiz. Erim juda ham yaxshi odam. Vaziyat shunaqa edi. Ha. Men xasta edim. Voy, hali siz demak. Hozir tuzalganman. Hammasi yaxshi. Lekin erim unaqa yomon odam emas, yaxshi odam. Yo'g'i. Mana shu uyni olib berdi. Ishga joylashib, oyoq turib olguncha har hafta bozorlik qilib, pul berib yordamlashib turaman deb aytganlar. U kishidan boshqa hech kimim yo'q. Singlim, siqilmang. Bu ham Allohning bir sinovi. Yaxshi kunlaringiz hali oldinda. Muhimi, hozir soppa-sog'siz-ku. Hali hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Lekin yaxshi ham kepsiz. Vaqt topganingizda chiqib turing, mana shunday suhbatlashib turamiz. Haliki, ovqatga yurnay. Ovora bo'lmang, hozir ketaman men. Ovoragarchilik yo'q. Tovba. Assalomu alaykum, opa, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshi. Opa, sizga kattakon rahmat. Yaxshi inson ekansiz. Baraka toping. Sizni deb biroz o'zimga keldim. Tinchlikmi? Shu desiz, kecha qaynatamga borgandim. Qizim rosa sog'ingan edim. Ko'rib turishga ruxsat berdilar. Kecha mazza qilib birga o'ynadik. Xotinim ham xursand. Ish topganimga. U yaxshi ayol. Bilmadim. Mani shuncha gunohimga shunaqa yomon bo'lsam ham shu ayolni beribdi. Allohga shukr. Lekin azgina ishlasam, xudo xolasa oyoqqa turib, bolamni ham, xotinimni ham olib kelaman. Onam oldilarga qaytarib oboraman. Xudo xolasa oldingidek bir oila bo'lib yashaymiz. Inshaalloh. Akbarjon, kalta bering. Tinchlik nima bo'ldi? Bir joyga o'tishim kerak. Ay, yuring, o'zim olib kelaman. Yo, mana o'zimma shaxsiy ishlarim bor. Hop, mayli. Thank you.
Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Menga joy bron qilingan. Xo'p bo'ladi. Marhamat. Bu sizda qoladimi? 7-chi qavat. Ha, menda qoladi, 7-chi qavat. Marhamat. Akbarjon, yuring birga kiring. Ma, mashinada kutib tura qoling. Yo'q, unaqa demang, shuncha kutib turasizmi? Unda ichkariga kiring, ovqatlanamiz. Men sizni mehmon qilaman. Yuring, Akbarjon. Qanday bo'lar ekan? Yaxshi bo'ladi, yuring. Mayli. Mashinani qulfladingizmi? Alo, Zulayho? Labiya aka. Bering, rahmat. Xo'sh, opa. Surishtirdingizmi? Laylo g'ir jinni ekan. Jinni xonada yotib chiqqan ekan. Eri shu uchun boshqasiga uylanib ketgan ekan. O'zini esa hech kimi yo'q. Bolalar uyda o'sgan ekan. Shunaqa. Tag zotini ham tayini yo'q. Bechora. Nimasi bechora? Yo, nimasi bechora? Bunaqalardan uzoqroq yurish kerak. Xudo biladi ertaga senga ham nima qiladi. Esing bo'lsa, undan narroq yur, uka. Esingni yig'. Opa. Axir yosh bo'laymizmi-ku? To'g'ri, yosh bo'lamassan, lekin o'ylab ish qil, uka. Men senga u ayolni ravo ko'ra olmayman. Mayli, opa. Tinchlaning. Men bir o'ylab ko'ray. Siz haqingizda aytganida bunday go'zal, noziklikli ayol bo'lib chiqadi deb hech ham o'ylamagandim. Axir bugun charchadingiz. Qizimizni o'ylamadingizmi, Akbar aka? O'zingni uni oldida shuncha pastga urganing yetmayaptimi senga? Bu juda katta pul. Hisob raqami bilan oson bo'lmasmikan? Men bir marta gapiraman. Yerni naqdga sotaman. O'zbekni naqd pul bilan kelishi biz uchun juda zo'r imkoniyat. Xotinimni begona erkak boshqa mashinada olib kelib qo'ysa, nima? Asabiylashmasligim kerakmi?